kompaniyamizni vazifasi mana shu oddiy insonlarga oddiy proyekt borligini yetkazib, ular ham mana shu bizdek o'sha bizdan oldingi millionerlardek 7 yil oldin, 5 yil oldin, 3 yil oldin kelgan millionerlardek ishlab oddiy usulda daromad qilishini xalqqa yetkazish kompaniyani vazifasi. Shu uchun men o'zim dehqon qiziman. Yerlarimiz bor, dalada ishlab, uyda dadam bor, invalid opam bor. Shularni qilib, uydan chiqa olmasligim uchun mana shu kompaniyaga kelib ishga kirganman. Hozirgi kunda ishlab daromad qilib yuribman. Qayerda yursam, ishlagan mehnatimni haqqi kelib SMS tariqasida diring qilib chiqib qolsa, xursand bo'lib, Allohga shukr qilib, ota-onamni oldida, shu oilamni oldida mana shu yerda ish o'tirib, uyda ham ota-ona, opa-singil mana shularni qarash baxtidan zavqlanib, ham uyda o'tirib daromad qilaman. Kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qiling, o'rgatamiz.